Bugun dasturimizda Qazvaq mualliflariga davlat mukofoti, Qozog'iston prezidenti tegishli farmonni imzoladi. Tafsilotlar lavhamizda. Qozog'iston global kiberxavfsizlik reytingida 9 pog'ona ko'tarildi. Hozirda respublika dunyo davlatlari orasida 31 o'rinda. Xalqaro ekspertlar yurtimiz yutug'ini qaysi kriteriyalar bo'yicha baholagan? Mustaqillik yutuqlari. Qozog'istonda 30 yil mobaynida 2000 yaqin maktab qurilgan. Ta'lim maskanlari qurilishida xususiy investorlar ko'proq ishtirok eta boshladi. Davlat va biznesning samarali hamkorligi haqida lavhamizda. O'tgan kecha kunduzda Qozog'istonda 491 nafar bemorda PCR test koronavirus infeksiyasi borligini ko'rsatgan. Xastalanganlar soni bo'yicha Qarag'andi viloyati oldinda. Yana 90 kishi virusga chalingan. Ikkinchi o'rinda poytaxt, bu yerda 81 holat qayd etilgan. Antireytingda 3-chi o'rinni 2 viloyat, Pavlodar va Shimoliy Qozog'iston egallagan. Ularda 66 tadan COVID bemori bor. Pandemiya boshlanganidan beri mamlakatda aniqlangan koronavirus holatlari 980 mingga yetdi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, ayni paytda 21 mingdan oshiq yurtdoshimiz COVID-dan davolanmoqda. Ularning 4 mingdan ziyodi respublika shifoxonalarida. Ta'kidlaymiz, bugungi kunda Qozog'istonda vaksinaning har ikkala komponentini 8 million 290 mingdan ziyod odam qabul qilgan. Qozog'istonda fan texnika sohasida Al-Farobi nomidagi davlat mukofoti taqdim etildi. Bu yuksak mukofotga koronavirusga qarshi Qazvaq preparati mualliflari sazovor bo'ldi. Respublika prezidenti Qosim-Jo'mart To'qayev tegishli farmonni imzoladi. Ta'kidlaymiz, Qozog'iston vaksinasi tez orada Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti tomonidan tan olinishi mumkin. Davlat rahbarining shtatdan tashqari maslahatchisi va islohotlar bo'yicha yuqori kengash rais o'rinbosari Soma Chakrabarti shunday prognoz keltirgan. Variant of the disease. Har yili vaksina tarkibi o'zgarishi lozim. Aholini vaksinatsiya bilan qamrab olish uchun bozorga yangi variantlarni kiritish kerak. Menimcha, Qozog'iston ulkan fantastik ishni amalga oshirdi. Adashmasam 8 million kishi vaksinatsiya sur'atini oshirishga intilish kerak. Bu mavzuni olg'a surish lozim. Qazvaqni tushunishim bo'yicha tez orada BSST ma'qullaydi va o'ylashimcha bu qozoq milliy ilm fani darajasi yuqoriligini bildiradi. Koronavirusning yangi shtammi Omikron vaksina samaradorligini pasaytirishga qodir. Shu bilan birga Deltaga nisbatan ancha xavfli. Bu haqda BSST ma'lum qilgan. Aniqlangan holatlarning aksariyati simptomsiz yoki past va o'rtacha og'irlikdagi simptomlarga ega. Mutaxassislar aytishicha, Omikron varianti oqsilining sezilarli darajada o'zgargan antigen profili u Deltaga qaraganda tezroq tarqalishini ko'rsatadi. Ammo hali xulosa qilishga erta, deydi tashkilotdagilar. Ta'kidlaymiz, yangi shtamm dunyoning 60 ziyod davlatida aniqlangan. Buyuk Britaniya aholisi koronavirusga qarshi qayta emlashga da'vat etilmoqda. Mamlakat bosh vaziri Boris Jonson Omikron shtammi tarqalishi keskin oshishi mumkinligini aytdi. Uning so'zlariga ko'ra, uni faqat qo'shimcha dozani olibgina yengish mumkin. Our scientists are confident that with a third dose, a booster dose, ekspertlar ishonchi komilki, faqat qayta emlash orqaligina yangi shtammdan himoyalana olamiz. Bilamanki, ayrimlar kutishni va revaksinatsiya zarurmi yo'qmi aniqlashni taklif qilyapti. Balki yangi shtamm u qadar qo'rqinchli emasdir. Javobim, revaksinatsiya zarur. Omikron ta'sir qilmaydi deb o'ylamayman. Siz yoki yaqinlaringiz qattiq og'rishi mumkin. Jarda bir haftada shifoxonaga yotqizish hollari 2 marta oshgan. U yerda ham, Buyuk Britaniyada ham Omikron tufayli kasalxonaga yotqizilganlar bor. And we have patients with Omicron in hospital here in the UK right now. Avstriyada emlanganlar va koronavirus bilan og'riganlar uchun lokdaun amal qilishi to'xtatiladi. Cheklovlar bosqichma-bosqich olib tashlanadi. Ilk yumshatish choralari 12 dekabrdan amal qila boshladi. Chet elliklar mamlakatning bir necha mintaqasiga turistik safar bilan borishi mumkin. Bundan tashqari, fevral oyidan boshlab koronavirusga qarshi vaksina olish majburiy bo'ladi. Emlash olmaganlar jarimaga tortiladi. Vaksina olmagan fuqarolar uchun cheklovlar avvalgidek qoladi. Ularni bekor qilish reja qilinmagan. Thank you.
Isroilda xavf guruhidagilar uchun koronavirusga qarshi vaksinaning 4-chi dozasini qabul qilish imkoniyati ko'rib chiqilmoqda. Bu haqda mamlakat bosh vaziri Naftali Bennett ma'lum qilgan. Uning aytishicha, Sog'liqni saqlash vazirligi omikron shtammi avj olishiga javoban vaksinatsiya sur'atini oshirishga doir tezkor rejani amalga oshirishni ko'zlagan. 12 dekabrdan boshlab butun mamlakat bo'ylab maktablarda emlash o'tkaziladi. Ta'kidlaymiz, noyabr oxirida Isroil yangi mutatsiya sababli chegaralarini yopgan dunyodagi ilk davlat bo'ldi. Hozir bu yerda 100 dan ortiq omikron yuqish holati aniqlangan. Hukumat kasallik avj olishi mumkinligidan xavotirda. Ma'lumki, omikron Isroilga kelgan, ammo ko'rilgan choralar tufayli u keng tarqalmadi. Agar avia aloqalar tiklansa, xastalik ko'payishini tushunish qiyin emas. Kun tartibida xavf guruhidagilarni 4-chi doza bilan emlash masalasi turibdi. Bu tadbir qancha erta qilinsa, himoya shuncha tez shakllanadi. So'nggi 10 yilda UAE orqali Xitoydan Yevropaga yuk tashuvi yiliga 7000 konteynerdan 600 mingtaga ortgan. Yevrosiyo taraqqiyot banki xulosasiga ko'ra, istiqbolli yo'nalishlardan yana biri shimol-janub xalqaro transport yo'lagi bo'lib, shoxobchalari Qozog'iston orqali o'tadi. Ekspertlar hisobicha undan yiliga 5 million tonnagacha konteynersiz 2000 tagacha konteyner yuklari olib o'tiladi. Yana 10 yildan keyin ushbu yo'nalish bo'yicha 15-25 million tonnagacha konteynersiz 300-600 mingtagacha konteyner yuk o'tkazilishi mumkin. Tashuv hajmi g'arb-sharq yo'lagi bo'ylab hozirgi yuk tashuvi bilan tenglashadi. Shimol-janub transport yo'lagining boshqalaridan, xususan dengiz yo'llaridan asosiy afzalligi shundaki, u tranzit vaqtini sezilarli qisqartiradi hamda Yevropa-Xitoy, Xitoy-Yevropa temir yo'l konteyner tashuvi oshishiga zamin yaratadi. Mamlakat mustaqilligining 30 yilida Qozog'istonda 2000 ga yaqin maktab qurilgan. 2025 yilga qadar yana 1000 ta quriladi. Shuning 100 dan ziyodi davlat xususiy biznes hamkorligi mexanizmi doirasida barpo etiladi. Bu haqda ta'lim va fan vaziri o'rinbosari Bubugul Asilova ma'lum qildi. Aytishicha, joriy yilda mamlakatda 200 dan ziyod yangi maktab ochilgan. Мы вместе с акиматами сделали точечно, на какой улице каком населённом пункте. Hokimliklar bilan birga qaysi ko'chada, qaysi aholi manzilida, qayerdan joy ajratilgani, qaysi yilda, qayerda, qanday maktab qurilishini aniq belgilab oldik. Hokimliklar dekabr oyidan boshlab tegishli hujjatlarni ishlab chiqishi va shu reja asosida obyektlar qurilishini qat'iyan ta'minlashi shart. Qozog'iston bo'yicha 101 ta maktab va bugun o'zaro sheriklikda qurilishiga doir turli bosqichdagi 31 ta shartnoma mavjud. Kimdir shartnoma tuzgan, kimdir tanlov e'lon qilgan. Вот уже на стадии там, ну, на разных стадиях. Кто-то уже заключил. Darvoqa, mutaxassislar aytishicha, mamlakatda maktablar qurilishi bunday jadal sur'atda ketayotgani yangi o'quvchilarning yirik oqimi bilan bog'liq. Misol uchun, joriy yilda maktablarni 150 ming nafar bitiruvchi tamomlagan bo'lsa, 400 mingga yaqin bola birinchi sinfga qabul qilingan. Shu tariqa 2025 yilga borib, respublikada qo'shimcha 1 million tagacha o'quvchi o'rniga ehtiyoj tug'ilishi mumkin. Davlat rahbari tomonidan bu muammoni oldindan hal etish topshirig'i berilgan. Ayni paytda davlat xususiy biznes hamkorligiga doir loyihalarning yangi formati ishlab qilgan va yo'lga qo'yilgan. За годы независимости в целом, вот по стандартному механизму ГЧП у нас построено. Mustaqillik yillarida umuman mazkur standart mexanizm bo'yicha yurtimizda faqat 4 ta maktab qurilgan. Ya'ni bu yetarli emas. O'tgan yili yaxshi yomon jihatlari o'rganilganida Nursulton shahri bilan hamkorlikda ta'limda davlat xususiy biznes loyihasining yangi mexanizmini ishlab chiqdik. Maqsad imkon qadar qisqa fursatda barpo etish, hujjat almashish sonini qisqartirish, ikkita komponent joriy etildi. Сроки этот проект сократить количество документов в плюс мы ввели два компонента. Yangi formatdagi davlat xususiy biznes mexanizmiga mahalliy va xorijiy investor hamda quruvchilar jalb qilinadi. Davlat ta'limiy faoliyatni zimmasiga oladi. Obyektning texnik eksploatatsiyasi bilan esa xususiy sherik quruvchi shug'ullanadi. Shartnoma amal qilish muddati tugashi bilan maktab kommunal mulkka o'tadi. Yana bir ijobiy jihati, deydi mutaxassislar, bunday yondashuv mahalliy byudjetga yuklamani ham kamaytiradi. Kiberxavfsizlik asosiy e'tiborda. Bugungi kunda Qozog'istonda ushbu sohaga barcha darajalarda katta e'tibor qaratilmoqda. Natijada respublika global kiberxavfsizlik reytingida 9 o'ringa ilgariladi. Ayni paytda dunyo davlatlari orasida Qozog'iston 31-chi o'rinda turibdi. Xalqaro ekspertlar bunga baho berishda qonunchilik bazasidan tortib, maxsus organlar o'tkazgan tadbirlarga qadar ko'p sonli kriteriyalarni hisobga olgan. Soha analitiklari fikricha, respublikada kiberxavfsizlikning bunday darajasiga erishishda soha xizmatlari faoliyati, xususiy kompaniyalar orasida kiber savodxonlikni oshirish bo'yicha o'tkazilgan ishlar imkon yaratgan. Bunga anchagina mablag' sarflanadi.
хотелось бы отметить такое. Запустили инициативу как Bug Bounty для всех организаций это было инициировано. Bug Bounty кабы ташаббусларни таъкидлашни истардим. Бу барча ташкилотлар учун Қозоғистонда киберхимояни таҳлил қилиш ва ривожлантириш маркази томонидан ташкил этилган. Дастурда йирик компаниялар киберхавфсизлик жараёнида ўзининг заиф томонлари ёки муаммоларини яширмайди. Аксинча, ташқи кузатувчилар уларни топиб, ўз вақтида ёқиқ тартибда маълум қилиши, хатони тузатишга қодир бўлишидан максимал даражада манфаатдор эканлигини кўрсатади. Бу барча ularni umumlashtirganda shubhasiz davlatlar va xususiy kompaniyalar sinergiyasi Qozog'istonda kiber xavfsizlik o'sishiga olib keladi. Несомненно, синергия инициатив государства и частных компаний, она как раз-таки приводит к тому, что повышение киберграмотности, повышение кибербезопасности в целом в Казахстане растет. Parijda Qozog'iston kinosi festivali bo'lib o'tmoqda. Yurtimiz mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlangan ushbu tadbir Tumaris kartinasi premyerasi bilan boshlandi. Tarixiy blokbaster Fransiya katta ekranida ilk marta namoyish qilinyapti. Mazkur Qozog'iston kinofestivali qaysidir ma'noda Parij va Nur-Sulton o'rtasida madaniy almashinuvga asoslangan hamkorlik haqidagi kelishuvni davom ettiradi. Я считаю, что народ, включая меня, изголодался по кино на большом экране, по фестивалю. O'ylaymanki, xalq, jumladan o'zim ham katta ekrandagi kinoni, festivallarni, omma bilan jonli muloqotni sog'ingan. Qolaversa, film namoyishdan keyingi taassurotlar, fikrlarni tinglashni. Menimcha, bu milliy kinematografiyani ilgari surishda ilhom, yangi ijodiy g'oyalar olishda juda muhim. Bu jahon va milliy kinematografiya qayerga borayotganini tushunish uchun ahamiyatli. Рождение новых идей. Это очень важно для того, чтобы понимать, куда дальше движется кинематограф, как мировой, так и наш. Parijdan tashqari namoyishlar Strasburg, Bryussel va Lyuksemburgda ham bo'lib o'tadi. 16 dekabrga qadar tomoshabinlarga Satibaldi Narimbetovning Amanat, Adilxan Irjanovning Sariq mushuk, Yirmek Shinarbayevning Qozoq tili darslari filmlari, Dior muzasi Alla Ilchun haqidagi hujjatli kino asar taqdim etiladi. Fransiya xalqaro e'tirofdagi mamlakat bo'lib, turli davlatlardagi, jumladan mening vatanim Qozog'istondagi iste'dodlarni dunyoga birinchi bo'lib ochgan. Bu Kan, Vezul, Kaburg, Nantdagi bir necha festivallar tufayli bu ko'pgina qozog'istonlik kinoarboblarga Fransiyada va boshqa yurtlarda tanilish imkonini berdi. Le Festival de Cannes, le Festival de Cinéma. Germaniya aholisi Qozog'iston madaniyati bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'ldi. Maxsus tadbirlar respublika mustaqilligining 30 yilligiga bag'ishlandi. 3D formatdagi innovatsiyaviy video installyatsiyalar orqali yevropalik mehmonlar yurtimiz go'zalligini tomosha qilishga muvaffaq bo'ldi. Xalq qo'shiqlari hamda zamonaviy asarlarni ijro etgan qozog'istonlik san'atkorlar o'z san'ati bilan hayratga soldi. Mahalliy modelyerlar fashion shousi oqshomga bezak berdi. Бұл жерде біз тек қана киім үлгілерімен, дизайнерлермен таныстыру ғана емес, сонымен қатар Қазақстанның әдемі. Біз нафақат лыбосларымызды намойыш қылдық, бәлке Қазақстан табиатыны көрсеттік. Юртымыз рассомлары, еш істедотлы мусиқачыларымызды тақдым еттік. Мехмоллар мамнун болды, көпчілік үшінде тәдбірлер көпроқ бұл ішіге тілек білдірді. Болып, тағы да Қазақстаннан, тағы да осындай біз сияқты, бүгінгі сияқты кештер болса деген үміттерін айтты. Sehr bunt und sehr go'zal oqshom bo'ldi, musiqa, vizual effektlar va moda namoyishi. Juda rang-barang dastur. Berlinda ham bunday shouni ko'p ko'ravermaysiz. Menga erkaklar libosi yoqdi. Menimcha ular juda ko'rkam va urfga mos. Qozoq musiqasini ilk marta tinglashim men uchun bu premyera.